Urush bu shunaqangi narsaki, unda hech qachon g'oliblar bo'lmaydi. Tarixan nazar tashlaydigan bo'lsak, urushga kirgan har ikki tomonda ham yo'qotishlar, talofatlar, undan keyingi bosqichda esa albatta iqtisodiy tushkunlik kuzatilgan. Davlatlar esa o'zlarini tiklab olishlari uchun bir necha 10 yillar talab etilgan. Lekin har qanday davrda ham urush qurollarsiz bo'lmaydi. Hozirgi zamon texnologiyasi shu qadar rivojlandiki, bir-biridan dahshatli qirg'in qurollari kashf etildi. Mavjudlari esa yanada takomillashtirildi. Bu esa o'z navbatida mudofaga bo'lgan ehtiyojni yanada oshirib yuboradi. Keling, endi birgalikda sizlar bilan dunyodagi eng kuchli havo hujumidan mudofa tizimi bo'lgan S-400 raketaga qarshi mudofa tizimini animatsion rolik asosida ko'rib chiqamiz. S-400 uskunasining bir butun tizim sifatida qanday ishlashini bilish uchun uning tarkibiy qismlarini tushunishimiz kerak. Odatdagi S-400 tizimi 6 qismdan iborat bo'lib, bular raketa o'rnatilgan maxsus trak, markaziy boshqaruv tizimi, uzoq masofali kuzatuv radari, nishonga olish va yo'q qilish radari, yuqori aniqlikdagi koordinatalar radari va maxsus kichik antennadan tashkil topgan. Keling, ushbu qismlarning har birini batafsil ko'rib chiqamiz. Raketalar S-400 tizimining eng muhim elementlaridan biri hisoblanadi. Bu esa raketalarni olib yuruvchi yuk mashinasi bo'lib, baz traktori deb ataladi. Maz yuk tashuvchi kamazlar turkumiga kiradi. Uning orqasiga ulangan tirkagichda esa uchirgichlar uchun SB deb ataluvchi butun boshli platforma joylashgan. Tirkagichdagi platformada ichiga turli kattalikdagi raketalarni saqlash uchun 4 ta uchirgich turbinasi o'rnatilgan. Siz ko'rib turgan 4 ta raketa turli masofali va turli kalibrli bo'lib, birinchisi bu 40 kilometrlik qisqa masofaga uchuvchi raketa. A bunisi esa 120 kilometrlik o'rta masofaga uchuvchi raketa. A mana bunisi esa 250 kilometrlik uzoq masofaga uchuvchi raketa. Oxirgisi, lekin eng muhimi, bizda 400 kilometrlik juda uzoq masofaga uchuvchi raketa hisoblanadi. Radar tizimlariga to'xtaladigan bo'lsak, S-400 mudofa tizimining 3 ta radar tizimi mavjud bo'lib, birinchisi Big Bird Nitto deb nomlangan. S-400 tizimida jangovar boshqaruv radarlarini o'zida jamlagan 8 metrlik treylerga o'rnatilgan bo'lib, bu radar 600 km masofada uchuvchisiz raketalarni va qit'alararo ballistik raketalarni aniqlash va kuzatish imkonini beradi. U bir vaqtning o'zida 300 tagacha nishonni kuzatishi mumkin. Bu esa uni eng ilg'or mobil radarlar qatoridan biriga aylantiradi. Ikkinchisi S-400 tizimining uchirilgan raketalarni nazorat qilish va nishonni kuzatish radaridir. Uni boshqacha nom bilan qabr tosh ham deyishadi. U 400 kilometrlik masofaga teng bo'lgan hududni nazorat qilish imkonini beradigan ko'p funksiyali radar hisoblanadi. Uchinchi raqamli detektor sifatida bu V6 ni qarshi oling. Bu radar turi yirik radarlardan yashirinish maqsadida pastlab uchadigan nishonlarni aniqlash uchun ishlatiladi. Ammo ba'zilar V6 ni radar emas, balki ixtiyoriy minora ekanligini aytishadi. Shassidan ajratilib, minoraga kran orqali o'rnatilgan. Mana bu shovoz esa Ural yuk mashinasi. U S-400 tizimi uchun mobil qo'mondonlik va boshqaruv posti vazifasini bajaradi. Bir paytning o'zida nishonni aniqlashdan tortib, raketalarni otish orqali barcha operatsiyalar aynan mana shu yerdan boshqariladi. Keling, endi butun boshli jarayon qanday amalga oshirilishi va tizimning qanday ishlashini bosqichma-bosqich qadamlar asosida ko'rib chiqamiz. Birinchi qadam: uzoq masofali kuzatuv radarlari nishonni aniqlaydi va u bir vaqtning o'zida 300 tagacha nishonni kuzatish imkonini beradi. Ikkinchi qadam: radardan olingan ma'lumotni qo'mondonlik va boshqaruv stansiyasiga uzatadi. U yerda nishonning dushman yoki dushman emasligi aniqlanadi. Agar boshqaruv markazi stansiyasi o't ochish buyrug'ini tasdiqlasa, kerakli raketalarni ishga tushirish uchun raketa tashuvchi platformaga o't ochishga ruxsat beradi. Uchinchi bosqich: uchirilish masofasi va nishonlarning turiga qarab, ikkita bir xil turdagi raketa ketma-ket nishonga qarata uchiriladi. To'rtinchi bosqich: ular nishonni kuzatish radaridan foydalangan holda nishonga yo'naltiriladi. Kuzatuv radarlari doimiy ravishda bir-biri bilan o'zaro aloqada bo'lib, real vaqtda nishonning joylashgan joydan kelib chiqqan holda raketalar trayektoriyasini aniqlaydilar. 5-chi bosqich: agar qanotli raketalar, uchuvchisiz boshqariladigan dronlar va shunga o'xshash katta radarlarni chetlab o'tuvchi qurilmalar S-400 tizimiga xavf solishi kuzatilsa, ana shu turdagi qurilmalarni kuzatish mumkin bo'lgan so'nggi mudofa uskunasi maxsus antennalar hisoblanadi. Qo'mondonlik punkti o'rta masofali raketalarni uchirishni buyuradi. Bu esa bir vaqtning o'zida tizimga 300 tagacha nishonni kuzatish,
60'tadan 80'tagacha nishonni mo'ljalga olish va 160'tagacha raketalarni uchirish imkonini beradi. Shuni yodda tutingki, bitta nishonni yo'q qilish uchun 2 raketa kerak bo'ladi. Shunaqangi qudratli mudofaa tizimi ham albatta kamchiliklarga ega va ko'p jihatdan imkoniyati cheklangan. Garchi noto'g'ri taktika oqibatida S-400 halokatli oqibatlarga olib kelsa-da, lekin uning maksimal masofasi boshqa ko'plab mudofaa tizimlarini o'rnini bemalol bosa oladi. Bitta kamchiligi shundaki, yerning egri chizig'i radarni yaqin atrofdagi nishonlarni aniqlashga xalal beradi. Shuning uchun qanotli raketalar yoki hatto uchuvchisiz boshqariladigan dronlar tizimga yetarlicha yaqin kelmagunicha, ya'ni 40 km radiusda yaqinlashmagunicha radarda topilmasligi mumkin. Mana shu kabi qiziqarli kontentlar hali oldinda. Umid qilamizki, bu turdagi animatsion kontentlar sizga albatta manzur bo'ladi. Sizdan bitta like va izohlarda ushbu mudofaa tizimi aynan qaysi davlatga tegishli ekanligini yozib qoldirishni unutmang. Sizlar bilan Shahboz Nabiyev bo'ldi. Ko'rishguncha izlar.